Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Doira cholg'usini ilk mashg'ulotlarini o'tib boshlaymiz. O'tgan darsimizda sizlar bilan doira cholg'usining tarixi va uni postanovkasi haqida gaplashgandik. Bugun esa doira cholg'usini ilk notalarni ijro qilishni o'rganamiz. İlk notalari doira nota sistemasida asosiy 5 ta nota mavjud bo'lib, ular katta bum, kichkina bum, katta bak, kichkina bak va noxun notalari mavjud. Asosiy 5 ta notamiz mavjud. Ushbu notalarni o'rganishda albatta biz doira cholg'usini postanovkasini to'g'irlab olganimizdan keyin ushbu notalarga o'tib boshlaymiz. Birinchi notamiz bu katta bum. Katta bum notasi o'ng qo'limizda, mana katta bum notasi o'ng qo'limizda. Qo'llarimizni bosh barmoqlarimizni juftlashtirgan holatda membranani o'rtasiga urib chalamiz. Ya'ni katta bum notasini chalganimizda mana o'ng qo'limiz shu holatda turadi va bosh barmog'imiz gardishdan kis bilan aylangan holatda tirsak qismlari harakat holatida doirani membrana ya'ni terining o'rta qismiga uriladi va shu holatda mana katta bum notasini ijro qilishimiz mumkin. Mana yana bir marta ko'rsataman. O'ng qo'limiz shu holatda turadi. Tirsak qismimiz harakatda bo'ladi. Kaft qismimiz, ya'ni kis deyiladi, bilamiz. O'tgan safar aytgandim, kis qismimiz yana urib katta bum notasini ijro qilamiz. Katta bum notasi bu o'ng qo'lda ijro qildik. Endi chap qo'lda. Chap qo'lda ijromiz qanaqa bo'ladi? Katta bum va mana shu 5 ta asosiy notamizdan katta bum va kichkina bum notalari tik turgan holatda chap qo'lda ijro qilinmaydi. Ya'ni mana sababi ko'p noqulay birinchidan mana. Ya'ni qiyinroq bo'lgani uchun buni o'sha doira nota sistemasida tizzalar orasiga olib o'tirgan holatda chap qo'l notamizni katta bum notasini ijro qilishimiz mumkin. Xuddi shu u chap qo'limizda ham shu holat bo'ladi. Ya'ni o'ng qo'limizda boya tik turgan holatimizni xuddi qanaqa urgan bo'lsak, chap qo'limizda ham xuddi shu holatda uramiz. Faqatgina farqi chap qo'limizda tizzalar orasiga qo'yib, mana shu holatda mana uriladi. Mana. Uriladi. Keyingi notamiz, bu xuddi shu katta bum notasini kichkinasi, ya'ni kichkina bum notasi. Kichkina bum notasi o'ng qo'limizda shu holatda turiladi va azgina yoyilgan holatda 3-chi barmog'imiz bilan doiraning membrana qismini xuddi shu joyini, ya'ni o'rta qismiga ijro qilinadi. Mana. Ijro qilinadi. Keyingi notamiz bu chap qo'ldagi notamiz ham xuddi shu notani endi chap qo'lda ijro qilamiz. Kichkina bu notasini chap qo'lda ijro qilamiz. Chap qo'lda ijro qilgan payt bu chap qo'lda uni ham tik turgan holatda ijro qilib bo'lmaydi. Shuning uchun chap qo'lda uni ham xuddi shu holatda o'ng qo'lda qanday ijro qilgan bo'lsak, chap qo'lda ham xuddi shunaqa ijro qilamiz. Doiraning o'rtasiga. Hurmatli teletomoshabinlar, bir narsani aytish esimdan chiqdi. Ijro paytida har doim o'rganish jarayonimizda ham har bir notani sanab ijro qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni bu nima uchun kerak? Ham doira cholg'usini ijro qilishda ritmik bilimlarimiz oshadi va eshitish qobiliyatlarimiz va sanash qobiliyati. Har doim sanab ijro qilishimiz kerak. Mana sanab, ya'ni 1 2 3 4. Kichkina bu notamizda ham xuddi shunaqa ijro qilamiz. 1 2 3 4. Keyingi notamiz katta bak notasi. O'ng qo'limizda mana kaftlarimiz ozgina ochilgan holatda doiraning o'rtasiga bum notasini, katta bum notasini qayerga urgan bo'lsak, katta bak notasini xuddi shu joyga urib ijro qilamiz. Bunda ham xuddi shu sanab ijro qilishimiz kerak, ya'ni 1 2 3 4 1 2 3 4. Endi chap qo'limizda katta bak notasi, chap qo'limizda mana tikka turgan holatda ham, o'tirgan holatda ham bir xil ijro qilinadi chap qo'limizda. Mana ko'ramiz, mana o'ng qo'limizda birinchi ijro qilib ko'ramiz hozir katta bakni. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2
Keyingi notamiz kichkina bak notasi. Kichkina bak xuddi shu katta bakning kichkinasi. Kichkina bak notasi qanday ijro qilinadi? Kichkina bak notasi 4-chi barmog'imizni doirani eng chetiga, ya'ni membrananing eng chetiga urib ijro qilinadi. Mana o'ng qo'limizda birinchi ko'rib olamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Endi chap qo'limizda ijro qilamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi notamiz bu noxun notasi. Noxun. Noxun nima uchun noxun? Sababi 5-chi barmog'imizni 4-chi barmog'imiz ustidan doirani chetiga yo'naltiramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingisi mana o'ng qo'limizda ham 1 2 3 4 1 2 3 4 Doira chalg'usida kichkina notalar va katta notalar farqi katta notalarda masalan baland ovozdagi kuylarni ijro qilinadi. Kichkina notalarimiz esa mana kichkina past ovozdagi kuylarimizni ijro qilish uchun qo'llaniladi. Masalan deylik, mana bir xil usulni katta notalarda ham va kichkina notalarda ham ijro qilish mumkin. Masalan deylik, oddigina usul. Ana endi xuddi shu narsani kichkina notalarda ham ijro qilsak bo'ladi. Mana hurmatli teletomoshabinlar ko'rdinglar, o'ng qo'lda va chap qo'lda asosiy 5 ta notani o'rgandik va ularni farqini sizlarga tushuntirib berishga harakat qildim. Katta notalarimiz va kichkina notalarimiz. Ya'ni 5 ta notda asosiy nota katta bum, kichkina bum, katta b, kichkina b va noxun notalari. Noxun notalar har doim o'zi aslida ovozi past bo'ladi. Unda ko'pincha past ovozdagi kuylarni ijro qilishimiz mumkin. Endi sizlar bilan mana doira nota sistemasini o'rganishga harakat qildik va doira nota sistemasini to'liq o'rganish uchun siz bir hafta yoki 7 kun 8 kun mobaynida u bilan shu mashg'ulot o'tkazishingiz kerak bo'ladi. Uyda xuddi shu holatda o'sha doira nota sistemasidagi 5 ta asosiy notalarimizni o'ng qo'l va chap qo'llarda oynaga qarab ijro qilish kerak. O'tgan dars aytganimdek, har doim doira chalg'usini o'rganishdan oldin oynaga qarab ijro qilish kerak bo'ladi. Oynada ko'rib o'zini gavdasini turish holatini va zarblar borishini, yo'nalishini, membranaga qay tartibda boryapti va chap qo'limiz qanaqa harakatlanyapti, barchasini nazoratga olishimiz kerak bo'ladi. Endi biz o'sha o'rganib bo'lganimizdan keyin, doira nota sistemasini ozgina tushunchaga ega bo'lganimizdan keyin, oddigina kichik o'zbek xalq usullarini o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Masalan deylik, kichkina notalarda birinchi bir usul o'rganmoqchimiz. Eng mashhur usullarimizdan siz eshitgansizlar, mana oddigina usul. Shuni hozir mana sizlarga o'rgataman. Albatta doirani o'rganishda bilamizki, nota temirlar, ya'ni nota sanalishlari bor. Bizda nota sanalishlari, notalar cho'zimlari Hozir umumta'lim maktablarida ham o'tilyapti, musiqa darslarida. Shularni sizlarga bir eslatib qo'ymoqchiman. Ya'ni notalar cho'zimlari butun, yarim, chorak, nimchorak va 16-tali notalar mavjud bilamiz. Umumta'lim maktablarida ham hozir o'rgatishyapti. Ularning ko'rinishlari bor, asosiy ko'rinishi qo'shib va birlashtirib yozish holatlari bor. Demak, birinchi cho'zimi uzun bo'lgan notalarimizda bu butun notamiz bor. Butun notamiz bilasizlar 4 iga sanaladi. Yarim notamiz 2 iga, chorak notamiz 1 iga, nimchorak notamiz 1 yoki iga, 16 tali notamiz 1 yoki ining yarimiga yoki bo'lmasa 2 ta nota 1 yoki iga sanaladi. Buni o'rgangansizlar.
o'shanga qarab o'sha kuylarni ijro qilishimiz mumkin bo'ladi. Musiqada o'lchovlar bor, ikki xil: oddiy va murakkab. Eng yosh o'quvchilar albatta oddiy o'lchovlarda usullar o'rgangan maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni 2 tor o'lchovlari bilamiz. 2 tor, 4 tor, 3 tor bular oddiy o'lchovlarga kiradi. O'shanda ritmlarni sanab, ya'ni usullarni sanab o'rganamiz. Masalan, notaga qarab o'rgansa ham bo'ladi. Va siz ustoz-shogird aralari, ya'ni ustozga qarab o'rgansangiz ham bo'ladi. O'quvchining ritmik bilimlarini oshirishda albatta ustoz unga har doim qaysidir usulni o'rgatishda u bilan ko'p chalib ijro qilib berish kerak, ko'proq uni diqqatini tortish uchun o'sha usulni ko'proq chalib berish kerak bo'ladi bitta biron bir usulni o'rgatishga. O'shanda har doim oddiy usuldan boshlashimiz kerak bo'ladi. Mana usullar dedik. Usullarda o'lchovlar, usullar bular tez va sekin o'rganiladi. Albatta asosan sekin o'rganib boshlashimiz kerak bo'ladi. Mana shu usulni biz mana sekingina o'rganishimiz mumkin. Ya'ni o'ng qo'lda kichkinalar o'rganayotganda kichkina notalarda o'rganding mana. Mana o'ng qo'lda ikkita kichkina bak tushyapti va chap qo'lda bitta kichkina bak, o'ng qo'lda yana ikkita kichkina bur notalari kelib tushyapti. Bu yoqda birinchi notamiz mana ko'rgan bo'lsangiz 1 2ta 8ta 2ta 8talik, 1ta 16talik va 2ta 8talik notalarimiz kelyapti. Mana. Keyingi notamiz 4ta 16talik va 2ta 8talik notamiz keladi. Buni ham mana eshitib ko'rishingiz mumkin. Bu endi biz ushbu notalarni bir-biriga ulashimiz uchun o'sha aytgan boyagi notalar cho'zimini o'rganishimiz kerak bo'ladi. Men bilamanki, hozirgi paytda umumta'lim maktablarimizda notalar o'rgatilyapti. Har birta sanoqlari va ularning ko'rinishlari, shunga qarab sanoqlarni o'zingizlar uyda uni ko'rib chiqasizlar sanoqlarni. Aytganimdek, hozir men aytib o'tib ketdim, 8talik, 16talik va 16talik, 8talik qaytib kelib ijroga qaratilyapti notalar. Endi qo'llanishdagi chap qo'l o'ng qo'lni borib kelishi bir-biriga qarab turadi. Mana bir xil yosh o'quvchilarimiz doira chalayotganda, ijro qilayotganda bir-birini mana qo'llarini ko'pincha shu holatga kelib qoladi. Buni sababi nimada? Chunki doira cholg'isini ko'p ishlab ushlab turmagan bo'ladi. Doira cholg'isi o'zi oddiy bo'lgan bilan, lekin buni o'rganish jarayoni murakkab hisoblanadi. Sababi ushlab turgan holatimizda ko'proq biz ushlab turish holatini 1 oy, 2 oy davomida mashq qiladi yosh o'quvchilarimiz. O'sha yuzasidan mana birdan kelgan o'quvchiga 1 hafta yoki 2 haftaning o'zida doirani ijro qilish bu meni faoliyatimda o'zim o'ylaymanki bu noto'g'ri. Unga albatta o'sha ushlab turish ya'ni postanovkasini kamida 1 oy davomida mashg'ulotlarni amalga oshirish kerak bo'ladi. O'shanda doira cholg'imizni yosh o'quvchilarimiz mana bu holatga kelib qolmaydi. Yaxshi o'rganib olgandan keyin postanovkani ijro paytida ham holati mana shunday holatda turadi va ijro payti qiynalmas chaladi yosh o'quvchi. Zarflarni ko'rsatdim. Bularni uyda o'zingiz oynaga qarab mashg'ulotlarni bajarasiz degan umiddaman. O'ng qo'l, chap qo'l mashg'ulotlari, mashqlari va doirani ushlab turish, ya'ni postanovkasi har doim esingizdan chiqmasligi kerak. Doira nota sistemasini 5 ta asosiy notasini yana chalishga harakat qilamiz. U chalish jarayonida har doim o'zingiz nazoratga olishingiz kerak bo'ladi, ya'ni oynaga qarab o'ng qo'lda katta bum notasi ijro qilamiz va siz ham qaytarishga harakat qiling. O'ng qo'lda katta bum notasi. Ha, ijro paytida yana bir narsani aytish esimga chiqdi. Ijro paytida har doim boy aytganimdek sanab ijro qilamiz. O'sha ijro paytida o'zingizga o'zingiz nazorat qilishingiz kerak bo'ladi. Oynaga qarab nazorat qilishingiz kerak bo'ladi. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 Katta bum notasini ijro qilishda boya aytganimdek mana kaftlarimizni bir-biriga, barmoqlarimiz bir-birimizga yopamiz va ijroga qaratamiz mana. Bosh barmog'imiz gardishni
o'z nimasi ustida turadi va kesimiz, yelkamiz harakatlanadi. Tirsagim bilan. 1 2 3 4 1 2 3 Keyingi notamiz bu kichkina bum. Endi kichkina bumda kaftlarimiz ozgina yoyilgan holatda bo'ladi va 3-chi barmog'imizni doirani, ya'ni membrananing o'rtasiga ko'rib chalamiz mana. Yana birlashib qani sizlar ham orqamdan bajarishingiz mumkin bo'ladi. 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi notamiz katta bak notasi. Hozir faqat o'ng qo'lni ko'rsatdim, keyin chap qo'lni ko'rsataman. Hozir katta bak notasi. Mana katta bak notasi kaftlarimizni ozgina yoygan holatda doiraning o'rtasiga, ya'ni membranaga urib xuddi shu holatda shu ijro jarayonimizni ham yana bir bor ushlash holatimiz, ya'ni pastorkaga qarab qo'yamiz. Marhamat. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 Katta bek notasını o'rgandik. Keyingi notamiz kichkina bek notasi. Katta bek notasini kichkinasi. Mana holatini yana ko'ramiz. Yana pastanovkamizga qarab olamiz va 4-chi barmog'imizni doirani chetiga, ya'ni membranani chetiga urib chalamiz. U chalish jarayonida ham har doim oynaga qarab pastanovkamiz qochib ketmasligi kerak bo'ladi. 1 2 3 4 1 2 3 4 Mana kichkina bakda ijro qilayotgan paytimizda e'tibor beringlar. Qo'llarim, barmoqlarim hammasi birga boryapti membranaga, lekin 4-chi barmog'imda o'zi tegyapti. Mana o'zi tegadi. Qaranglar. 1 2 3 4 Bu sizning mahoratingizga bog'liq bo'ladi, ya'ni buni ustida ko'p ishlashingiz kerak. Birinchi kundan hech qachon chiqmaydi bu. Birinchi kundan mana bu holatlarda chalishingiz mumkin. Mana bu holatlarda chalishingiz mumkin, lekin sekin-sekin shu holatga tushirib olsangiz bo'ladi mana. 4 ta barmog'ingiz birga keladi, lekin alohida o'zi tegadi. Ko'rinishdan 4 ta barmog'ingiz ham tegayotganga o'xshaydi, lekin bitta barmog'im tegayapti mana. Mana. Xuddi shu. Keyingi notamiz noxun notasi. Noxun notasi aytganidek boya 4-chi barmog'imizni ustidan 5-chi barmog'imizni sirpantirib tushiramiz. Mana. Kichkinagina ovoz chiqadi. Keyingisi chap qo'lga o'tamiz. Endi chap qo'limizda. Chap qo'limizda boya aytganimdek katta bum notasi tik turgan holatda chalinmaydi. Uni tizzalar orasiga olib chalamiz. Tasmani yechsangiz ham, yechmasangiz ham bo'laveradi. Kimga qanaqa kuyni ijro davomiyligiga qarab ham buni o'zingiz hal qilsangiz bo'ladi. Mana. Demak, chap qo'limizda katta bum notasi. Xuddi shunday o'ng qo'lda qanaqa chalgan bo'lsak, chap qo'lda ham xuddi shunaqa chalinadi. Faqatgina tizzalar orasiga qo'yilib chalinadi. Mana doiraning, membrananing o'rtasiga. Mana. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi notamiz kichkina bum notasi chap qo'lda, kichkina bum notasi ham tik turgan holatda chalinmaydi. Shu sababli uni ham o'tirgan holatda xuddi shuni o'ng qo'lda qanaqa ijro qilgan bo'lsak, xuddi shunaqa ijro qilamiz. Bizning 1-chi, 2-chi, 3-chi barmog'imiz ozginagina bukkan holatda doiraning o'rtasiga membranaga urib chalamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi notamiz katta bak notasi. Katta bak notasi yana doiraning tasmasini taqamiz. Mana shu yerda yana bir ko'rsatib o'tay, o'tgan darsda ham ko'rsatdim, tasmani qanaqa taqish kerak. Mana. 1-chi va 2-chi barmoqlarimiz ko'rsatkich va bosh barmoqlarimizni tasmaga tiqamiz. Mana shunaqa holatda. Va uni shunda shu holatda aylantiramiz. Aylantiramiz. Va ko'rsatkich barmog'imizdan olib bosh barmog'imizga solamiz. Mana soldim. Yana bir marta shu joyni takrorlayman.
Bu çünkü sal qiyin jarayon bo'lgani uchun yana bir marta ko'rsatmoqchiman. Mana o'ng qo'limizda bosh va ko'rsatkich barmoqlarimizni tasma bilan aylantirib va ko'rsatkich barmog'imizdan olib bosh barmog'imizga solaman. Mana. Mana. O'zi bir o'rgab olganingizdek juda oson. Lekin boshida murakkab bo'lishi mumkin mana. Mana soldingiz. Ana endi buni ko'tarib chap qo'limizda endi yana katta bak, kichkina bak, noxon notalari qoldi. 3 ta notamiz o'rganmagan, 3 ta notamiz qoldi. Marhamat. Katta bak notasi o'ng qo'lda qanaqa ijro qilingan bo'lsa, chap qo'lda ham xuddi shunaqa ijro qilinadi. Bu joyda mana chap qo'limizda katta bakni ijro qilishimizda albatta mana biz kesimiz juda ko'p nima o'ynaydi. Ko'proq kesni ishlatishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni kes mana kaftimiz deydi. O'zi ilmiy tilda kes. Mana bu kaftimiz ko'p bizni harakatlanishga to'g'ri keladi. O'shanda mana chap qo'limizni katta bakni ijro qilamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 mana kes ko'rdinglar qanaqa harakatlanadi. Ana endi kichkina bak notasi. Kichkina bak notasini ham o'ng qo'lda qanaqa chalingan bo'lsa, chap qo'lda ham xuddi shunaqa chalinadi. Doirani chetiga, ya'ni membranani chetiga urib chalamiz. Mana bu yoqda ham chap qo'lda kes harakatlanish kerak bo'ladi mana. Mana kes. Tirsak qismimizgacha ozgina harakatlanganda ko'rinadi, lekin asosiy vazifani kes bajaradi. Ya'ni kaftimiz bajaradi. Mana. Endi kichkina bak notasi. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Hurmatli teletomoshabinlar, mana shu joyda yana bir bor aytib o'tib ketaman. Ijro paytida har doim o'zini o'zi nazorat qilish kerak, ya'ni postanovkasini nazorat qilish kerak. Postanovka qochib ketmasligi kerak. Keyingi notamiz noxon notasi. Noxon notasi o'ng qo'lda qanaqa chalingan bo'lsa, chap qo'lda ham xuddi shunaqa chalinadi. Uni ham 4-chi barmog'imizdan 5-chi barmog'imizda sirpatirib ijro qilamiz. Mana. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Mana yosh o'quvchilar mana shu noxon notasini chiqarishga ko'pincha qiynalishadi. Ko'p birinchi boshlaganda har doim mana doiraga yopishtirgan holatda mana shunaqa chaladi ko'pi. Ko'pchiligimiz. Ko'p yosh o'quvchilarimiz mana faoliyatimda ko'p uchratganman buni. Buni chaldi. Birinchi ovoz chiqmaydi. Bu nima uchun ovoz chiqmaydi? Sababi u hali postanovkani to'g'ri ushlamagan bo'ladi va unga o'rganmagan bo'ladi. Har doirani bo'g'ib qo'ygan bo'ladi mana. Ham bu doira bo'ldi. Noxon chalinish jarayonida barmoqlarimiz doirani membranadan olinadi. Membranalarni olinganda membranadan. Bu chiroyli ovoz chiqaradi mana. Bo'g'ilmagan holat. Agar doirani bo'g'sak shu holatda ovoz chiqadi. Yosh o'quvchilar ko'proq bo'g'ib chaladi, noxon chiqmayapti. Buni o'zini jarayoni bor, sekin-sekin joyiga tushib ketadi. Albatta, mashg'ulotlarni davom ettirish natijasida albatta bu noxon notalari sekin-sekin o'z joyiga tushib ketadi. Mana bugun 5 ta asosiy notani o'rgandik, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli o'rganuvchilar. Mana biz hozir ko'rsatgan mashg'ulotlarimizni kuniga yarim soat, ya'ni 30 daqiqadan ijro qilsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu 30 daqiqa uyda oynaga albatta yosh o'quvchi oynaga qarab ijro qilish kerak bo'ladi. Muntazam ijro qilinsa, har bir ko'rsatgan mashg'ulotlarimda bajargan mashqlarimiz hammasi sekin-sekin chiqadi. O'zingizga xohlagan ijroni qilishingiz uchun albatta yarim soat mashg'ulot bajarishingiz kerak bo'ladi uyda. Yosh o'quvchilarimiz albatta buni shug'ullanayotgan paytda doira cholg'usini ko'tarib turishda ko'pincha qiyinchiliklarga uchraydi. Ya'ni mana hozir yelka qismi va tirsak qismi albatta og'riydi, kis og'riydi. Asosan chap qo'l og'riydi, o'ng qo'l faqat ijroga qaratilgani uchun uncha doira cholg'usini ko'tarib turmagani uchun uncha og'riq his qilmasligi mumkin, lekin chap qo'lda albatta og'riqlar bo'ladi. Bu bir oy davomida, ikki oy davomida bo'lishi mumkin. Keyinchalik mana doira cholg'usini ushlab, postanovkani to'g'ri tanlab, uni ushlab
icra qilib boshlaganda bu og'riqlar yo'qolib ketadi. Shuning natijasida o'quvchilarga tavsiyam icranı to'xtatmang. U og'riqlar albatta o'tadi. Mana qo'limizda muskullar bor-da, muskullarimiz doirani ko'tarib turish va buni icra qilishga o'rganadi va unga odatlanadi. Keyin og'riqlarimiz o'z-o'zidan qo'yib yuboradi va xotirjam icra qilishingiz mumkin bo'ladi. Bemalol ko'tar. Uyga vazifa, mana bir uyda tavsiya qilaman, o'zingizlar bir o'rganib ko'ringlar. Doira nota sistemasidagi 5 ta asosiy notamizni bir men aytganimda uni o'zingiz nazorat qilgan holatda bajarib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Shuning bilan bugungi musiqa darsimiz tugadi. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.